O'zi men ham realchiman. Abukam ham realchilar. Hozir Abukamni sinab ko'ramiz, ya'ni qiynaymiz. Qo'limdagi Barselonani formasini kiyalla, "Visca Barsa" deb baqiradi. Shart berishdan oldin birinchi kimni muxlisi ko'pligini bilib olaylik. Real bormi? Barsachilar bormi? Shu yerda sinab olamiz hozir, Abuka, sizni. Kiymasamchi? Kiymasangiz, 1000 dollar shtraf saningiz. Men qanaqa baqirishni bilmayman, odamlar o'zi o'rgatadi sizga. Nima deyish kerak? Bo'ldi. "Visca Barsa" deb baqirib beradilar. Ye, ye, ye. Ye, ye. Bir minut, ukam. Realga xiyonat qilinmaydi. Camavinga, Camao, Vini Junior, Vini, oh, Kylian Mbappé, Mbappé, oh, Jude Bellingham, Belly, oh, Aurelien Tchouaméni, oh, Valverde, Federico. Bitta maza qilib baqirib oling. Hala Madrid! Hala Madrid, Hala Madrid, mon petit, Hala Madrid. Samarqand, men bor uzr. Vaziyatni o'zinglar ko'rdinglar, tarqatib yuborishdi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlarga yetadigani yo'q. Rahmat.